Tayyorgarlikdamiz. Men qisqa javob beraman. Bu o'yinni kuchayamiz. Juda kuchli bo'lib. Men streamim juda yoqmayapti. Mek qotilyapti. Ha, shu menda 00 to'xta, men streamim. FPS tushib ketdi menda. Ha? FPS tushib ketdi, FPS. FPS tushib ketdi. Yo'qolay harom. Man mana kirgiziryapman, boshing. Klientlarga qaraysan, tushunarlimi? Aytdan odam qilib kirgiziraman men. Qani pasportingizga skay. Zo'ragan-ku. Давай, bo'ldi, men. Jalabaga блядь, kiyimizga qo'yag'im. Bitta eshikni och. Animaliya chiqsin. Animaliya. Гандон, alimalar kirgizdirma haliyam bor, yo'qol. Qani, u nechinchi xonaga Hozir kirdi? to'xta, aytaman hozir. Bu jalab birinchi xonaga kirayotgan ekan. So'kinma. Birinchi xona, давай, eshikni ochib qo'yapman. Uuu, men bu yoqda disketeka qilaman. U tut tut. Bu bitta qarayman disketekaga. Senga quruq o'ynash, ha? Kofe kelibdi, kofe, kofe. Kofe. Kofe ber. Ichyapman. Bosh og'rib qolma. Voh, maza. Yo, uni davolayman. Yana bittasi keldi. Ha, nima? Bero albomingga. Hey. Hey. Men davolayapman uni. I'm here my happened. Okay. Ozgina, братчик. Tez tez. Yana bitta ketdi. Nechinchi? Hozir boradi. Ikkinchi xona. Hozir men buni bittasini berishim. Ikkinchi kim? Bittasini jo'natib yuboraman. Yo'qol. Yo'qmayapsan. Qani, ikkinchi xonaga kiribdimi? Kiribdi. Yo'q-ku ikkinchi xonada. Ikkinchi xonaga boryapti endi. Muncha sekin. Bilib men. Necha sekin yuryapsan? Sen mijozlaring тупой ekan. Men Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Mana shu o'yinda juda trend bo'lganda o'ynayapmiz. Men YouTube'da ko'rib qoldim, keyin bir qiziqib ko'rib ko'rdim, yoqib qoldi, keyin o'ynab qoldim. O'ynaymiz endi trend bo'lgandan keyin trendda. Trend babadan ham qolsang ham Cho'tak. trenddan qolma. Ketinglar kelmayapti yonimga. Animaliya ikkinchi yoki uchinchilarda bo'ladi. U ketyapti-ku basharasini urib. Ya anomaliya kelmayapti. Hali kelmaydi menimcha. Yo'q, anomaliya deyapman. Bir bala o'qib qo'ygan. Kompyuterni ting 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 aytyapti. Doktor kelyapti, doktor. Doktor Strange keldi. Strange doktor. Короче, bug'u kelibdi, bug'u bizga. Bu kalla bu bizga magazinni ochib beradi, magazin ochilyapti. Mana, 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 Magazina zina maga. Qani qorong'ur. Mijoz. Harlov ekansizmi? Harlov. Almashib almashib qilamizmi? Давай, endi sen. Давай, bo'ldi. Senga oson bo'lib qoldi. E, taza ko'p yozayotganda taza E, boya kelinga. ketyapti. Men basharangga qarab ko'rsat. E, basharangga qara, menga qara. E, Ha? shayton basharaga o'xshaysan, ne shayton bashara. Qani? Menga qara, shayton basharasan. Qani? Yo'q, sig'ar shusan? Bilaman. Ha, necha ming dollar? Men Kim zo'r ishlabdi ko'ramiz. Qani, menga necha? 63 dollar. Menga ham 63. Men sen lekin asorim. Bugun sen zo'r ishlabsan. Ko'ryapsanmi? Zo'rmanda. Almashamiz endi, bola qol, ana yoqqa kirib o'tir siqilib. Ana, e, nima keldi? E, ana keldi, ana, menda iblis keldi, iblis, iblis. Iblis, iblis mana bu tarafda. Yo'qot, yo'qot, yo'qot. Iblis, yop qo'y, yop qo'y, yop qo'y. Yo'q. E, to'xta, men buni yo'qotishni bilaman. Men ham bilaman, bosyapman, to'xta, ketar, ketar, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, mana mijoz keldi. Yo'qol, harom bor. Basharangga. Nima? Ha, nima bu? E, birga solishib qo'ysammi? Men zo'rman seni. Ha, hujjat. Solishasanmi? Solishasanmi? Ha, to'xta. Ey. Rasmga qo'yish. Shuni naq qo'yib etdin, ey. Didangdan osma betdi senga. Yo'q, bu anomaliya. Anomaliyami? Ha? Mana bu qani, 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 qani. Rasmni ol. Vuy jala. Vuy, yo'qol uka. Dadang bersinga kelasan. Ay, yana jahl qilishini qara. Похуй menga, похуй. So'kinma. So'kinaveraylik endi. Men shift, men 3 marta shift qilganman. Karta olaman. Koyib qildim echyapman. Kecha beraman. Qara keldi rasmni ko'r. Rasmi qanaqa, to'xta, men ko'ray. Men ham ko'ray. Oddiy. A, oddiy ekan. Jo'nataver. Hozir. Nima qildi? Nima qildi? Keling. Yo'q qoldim, keling. Necha foiz senda? Menda 58% menga. 77%. Yix. E, sen anomaliyani yo'q qilding, ha? 4-xonaga ketyapti. 4-xona nima? Bo'ldi, 4-xona yes, ochib qo'ying. To'xta, qani do'konni ko'ring. Gaday, kiyodashingiz. Anomaliya emasmi bu? Yo'q. Ko'zni anomaliyaga o'xshab uzoqdan qara. E, Hech bala qilmaydi. Yaxshi. Uzoqdan anomaliyaga o'xshayapti. Yo'qol, yo'qol sen. Bor yo'qol, qarayapman mijozingga. Hali kelgani yo'q. Ha, kelmabdi ana. Ha, endi keldi. Ibrashga. Nima Shoxlab kerak? kelyapti. Ouch. Menimcha. Ya'ni Yo'qotgan bo'lsa, like bilan obuna bosib qo'yinglar ikkalamiz kanalimizga ham. Mana meniki zo'r. Video sifatli, so'kinish bo'lmaydi. Menikida ham bir safar Yeyapsan-da. hozir bir safar bo'lyapti bugun. Yeyapsan. O'tgan safar ham ko'rdim. Ko'z bilan nima? Давай, mana ketyapti 5-xonaga. Beshinchi to'xtaya, men avval bo'lganim yo'q. Aytdim, menga ko'p odam kelyapti. Bo'lmasa o'zimga ham yordam beraman. O'ldir ot ya, hazillashdim, hazillashdim. Yo'q, bitta shilimshiq paydo bo'ldi. Yo'qmi? Tepaga qarama, tepaga qarama. Nimaga? Tepaga qarama, tepaga qarama. Anomaliya bo'lyapti, men tarafga kel, men Qaysi, nechinchi? Xonamga, xonamga kel, men xonamga. To'rtinchi xonaga, tepaga qara. Uh. Qarama, qarama, ko'zingga olib qo'yar. Sal qoldi. Yana 10 daqiqa o'ynasam kerakmi? To'xta, men ona o'lay. Eshikni yopib qo'yamiz. 59% qoldi. Ko'z dorisi kerak menga. Menga ham? Yo'q. Kimga? Mammangni. Man. Yo'qoldi. Yo'qol. Yo'qoldimi sen tepangdan u? Ha? Yo'qotani qo'lingdagini uni nimaga olib kelding? Sen berib bo'ldingmi? Ha, ko'z dorisini. Ha, to'xta. Beshinchi xonaga keldim, hech kim yo'q-ku. E, beshinchi Qarang, o'zim. Bor yo'qol, bor yo'qol, bor yo'qol. Yeyapsan. Bor, sen onangga qara. Odam kelib bo'lgan hozir. Qayerga kirgizdirasan hozir uni? Xonangni tezroq bo'shat. "Hello" deb so'roq qilyapti. Opamga juda anomaliya bu. Rasmlarni ko'r. Juda ko'zi yomonda pakillab turibdi. Voy opangni. Ha? Rosa anomaliya. Kirgizdirur. Ha? Kirgizdirur. Nimaga? Boqib, yana mana biz kirgizdirib ko'raylik. A, men haydab yubordim uni. E, блядь. Bo'ldi, Yana keyingisi aniq qilaman. yana yasa qilaver. Bo'ldi, keyingisi. Keladi anomaliya. Kelyapti bittasi. Opangni buyting qanaqa biratishga. Tuzatish kerak mana bolani. E, kompyuter. Nima qildi? Birga chaqib oldim ko'zingdan. Men videoyim 15 minut bo'lsa kerak menimcha. 15 minut? Ha? A, billa o'chiramiz. 7 minut bo'libdi hali. Sendami? Ha, 7 30 30 40 bo'ldi. 40 19. Bo'ldi, yo'qol uka. Kelyapti yana bitta. Nechinchi xonaga? Hozir. Hozir. 2. Ikkinchi rom. Nima bu? Anomaliyami? Qaysi? Mana bu. Yo'q, rasm нормальный chiqdi. Ko'ziga nima bu? Ko'ziga nima bo'lgan buni? Bilmadim, birga chaqib olgandir-da. Ikkinchi xona, mana bu mana shu. Kola ichasanmi? Qo'lani qo'limni ichib o'zing. Ya, kola ichib bo'lmaydi ekan. Ichib bo'lmaydi hali ham. Rb kerak. RBX. Biz ham qachon Roblox tashlaymiz? Qachon? Yillar kerak. Akkauntim nomi g'alati bo'lib qolgan, streamer bor. Ye sig'may qoldi. Animalar qachon keladi? E, odam kelmayapti. Что-то doktor keladi. Asal. Asal kerak, asal. Doktor keladimi deyman, bug'i. Ha, u ish tugaganda keladi va kim ko'p ishlaganini va zo'r ishlaganini aniqlab beradi. Men senga yordam berdim, shuning uchun men boshqa. Ты нахуй. Yo'qol, tushib ketay. Qanima? Yordam beraman. Tushib ket, tushib ket, tushib ket, tushib ket. Kiraya qol. Men yozgan ko'ryapsanmi sen? Nima? Tepada yozaman hozir, ko'r nima deb yozganim. Nega so'kinish bu? So'kinmayman haliyam. Zo'r bo'laman-ku. I'm popping va E, keldi u "hello" degani. Mana yozdim, ko'rinyaptimi senga? Hozir. Iye, men senga nima dedim? Ko'rindimi? Ha? Uyalmaysanmi? 2 minut vaqting bor. 15 daqiqa-ku menda. Qanday senga 2 minut? Bitta animaga kirgizganing uchun o'ldirdi. 41 dollar. E, bir marta 81. animalar kirmadi-ku. Kirdi-ku boya. E, mana men zo'r ishlabman. Best 75 dollar ekan. Ke- 75 75 190 75. E, 400 ga yig'ib qo'yamizmi? Bitta avtomat olamiz. 190 ga men olmoqchi edim, lekin 144 pulim bor. Yetmaydi, keyingi safarga olamiz. Animalar keldi. Qani? Mana. Sen ko'r. Kirg'iz. Nice. Animaliyani. Animalar. Hozir rasmga olaman. Rasm не то chiqadi, gapimga javob. И chiqmadi не то. Kirgizib, menga farqi yo'q. Bor, sen qara. Qarama, qo'rqma. Voy, 44 qolib qoldim endi mingam. Ha? 39 kofe yebdi-yu. Kofe ichamizmi? Men chepa. O'zi kofe nima qiladi? Kofe miyang ko'paytirib beradi. To'xta, kofe. Meni 39 da eliksir bo'ldi. Kofe olinmayapti menda. A, tugagan-ku. Shokolad ham olinmayapti. A, boshqa vaqt kelsang to'lgan bo'ladi. Ana shunda olasan men senga. Menga qoldiray. Senga beraman, bo'pti, men miyam eliktr. Yetadi kallam. Kallam yetadi meni kallam. Kallam yetadi. Men topolmayapman uni. Nechinchi xonaga ketuvdi? Bilmayman, ikkimi bir deyman. Ikkinchi xonaga ketdi. Yana bittasi ketdi. Nechinchi? Beshinchi xona. Unga o'zim qarab turaman, maylimi? Yo'q. Bo'pti, o'zing qara. Kamerani tekshirishim kerak. Ye, no signal bo'lib qolibdi. Voy. Ikkita. Qanaqangi xona bu? Qaysi xonaniki? Yana nima kerak edi? Katta asar. Rasm bitta tekshir. Tuppa-tuzuk, yana bittasi ketyapti. Necha? Hali chiqgan yo'q, tez to'plab o'tyapti. Davay, qani. Bunga yo'q, nimadir bo'ldi. Nima? Hushdan ketdi mana bola. Qara buni. Ushla. Tichib yubordi, qara, bo'g'in tozala. Ko'nglim ham ketyapti. Bu qayoqqa boryapti menga? Bila, qayoqqa bor deyapsan, ey? Yur, qaytarib. Bitta yotoqqa joylashtirish kerak buni. Davay, bu reanimatsiya bo'lsa kerak, a? To'xta, o'zim qarayman operatsiyaga o'zim. Bor, qara. Xo'p. Kel. Sen boshqalarga qarab tur. Iblis keldi. Xo'p, birinchi. Qisib tur. Iblis keldi yonimga, kirgiziraveraymi? To'xta, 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 to'xta. Ko'ray. Iblis emas ekan, to'xta, rasmini ko'ray. Yo, rasm iblis emas ekan, ketur. Iblis keldi deb o'ylabman. Shu iblis. Ko'zini iblis deb o'ylabman men hammasini. Hammasini shunaqa bo'ladi. Dumiga sikida qara ketishini. Mana, to'xta, qani operatsiya qilamiz. Operatsiya qil desiz. Kechira bildiramiz. Yana bittasi ketdi. 4-xonaga. To'xta, bu becharani. Ha, sen 5ga qaramading-ku, to'g'rimi? Ha? Voy jonim, nechtasi yotibdi hozir? Bilmadim, to'xta, men buni Uncha ulgurmaysan. Men uni o'ldirib qo'yapman. Icha chog'lan oldingmi? Yo'q. Reanimatsiyada turibdi. Men uni o'ldirmasdim. Men 5-xonaga qarab turay. Xo'p, men uni hayotda saqlab qolishyapman. Voy! Sal qoldi o'lib qolishiga. Ana, men uni qutqardim. Rahmat deb bratishga. Bo'ldimi? Nima deyman? Meni qotyapti, do'stlar. Yaxshi, молодец. Bo'ldi, mana shu joyda men stream o'chirishga qaror qildim, do'stlar, maylimi? Keyingi stream ertaga bo'ladi yoki indinga. Hammaga xayr. Ya, men ham xayrlashyapman, bo'pti. Men shu stream bir o'zim qilishga zerikaman, xayr. Niyazmenim ketdi. Tugadimi streaming? To'xta, o'chmayapti. Hav! Hozir. Bo'ldi, men streamimni o'chirdim. Seniki necha bo'ldi? 13:26. 14 o'n. Nima qotgani yo'q menda. Просто Давай, videoni olamizmi? Давай, bo'ldimi? Yo'q, bo'lmadi. Uncha harom. O'chib tashlayman, YouTube'ga chiqmaydi endi. Menga chiqadi bo'pti. Menga Stream.